Respublika hududida yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kun tadbiri davom etmoqda. Oylik doirasida viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va uning hududiy bo'limlari tomonidan joylarda keng qamrovli o'quv mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. Navbatdagi lavhamiz Buxoro Next bazasi Qorako'l filialidan tayyorlandi. Respublikamiz hududida o'tkazilayotgan yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kun tadbiri doirasida Buxoro neft bazasi Qorako'l filialida ham profilaktik tadbir o'tkazildi. Dastlab soha xodimlari tomonidan ishchi xodimlar bilan hududda yong'in xavfsizligini ta'minlash hamkorlikdagi xizmatlarning shayligi, shuningdek, obyekt fuqaro muhofazasi tuzilmalarining xizmat vazifalari tushuntirildi. Amaliy taktik mashg'ulotga start berilib, obyekt tuzilmalariga yig'in signali hamda barcha xodimlar taktik mashg'ulotga shayligi bo'yicha hisoboti tinglandi. Shundan so'ng ko'ngilli yong'in o'chirish drujinalari va tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi bilan hamkorlikda sodir bo'lgan shartli yong'inni o'chirish ishlari olib borildi. Unda obyektdagi yoqilg'i tashish avtomobilida neft mahsulotlari quyish vaqtida yong'in sodir bo'lganligi amaliy tarzda ko'rsatib berildi. Obyekt qutqaruv xizmati tomonidan jabrlangan fuqarolar qutqarilib, tez tibbiy yordam xizmati tomonidan birinchi tibbiy yordam ko'rsatish ishlari olib borildi. O'quv mashqining ikkinchi nuqtasida shartli ravishda neft mahsulotlari saqlaydigan sig'imlarda shartli yong'in sodir etildi. Unda favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimlari ishtirok hamkorlikda amaliy ishlar olib borildi. Ikkinchi chaqiriq signaliga binoan ushbu nuqtaga 8 ta yong'in qutqaruv ekipajlari jalb qilinib, sodir bo'lgan yong'inni to'liq bartaraf etish ishlari ko'rsatib o'tildi. 3-chi nuqtada vayronalar ostida qolgan ishchilar qutqaruv otryadi xodimlari tomonidan qutqarilib, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish ishlari amalga oshirildi. Shuningdek, yong'in texnik laboratoriyasi ekspertlari tomonidan sodir bo'lgan yong'inlarni aniqlash va tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borildi. Oylik doirasida amaliy taktik mashg'ulotning o'tkazilishidan asosiy maqsad ishchi xodimlar va hamkorlikdagi xizmatlarning shayligi hamda jangovorligini oshirish, shuningdek, sodir bo'lgan yong'inlarni tez fursatlarda kam talofotlar bilan bartaraf etishni ko'zlagan. Tadbir yakunida amalga oshirilgan ishlar bilan bir qatorda yo'l qo'yilgan kamchiliklar muhokama qilinib, ularni doimiy hushyor bo'lish va har qanday holatda tezkor harakat qilish bo'yicha bilimlari oshirildi.